Assalomu alaykum aziz YouTube kuzatuvchilari, hamma tadbirkorlar diqqatiga ko'rishingiz mumkin. Yana bir obyektimiz tayyor bo'ldi. Bu obyektimiz eniga 24 metr, firmalarimiz 11 metrli. Mana loy bosish jarayonlari ko'rib baho berishingiz mumkin. Kimda shunaqa xizmatlar bo'lsa, ekrandagi nomerga aloqaga chiqarasizlar. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab konteyner profilida 25-30 metrgacha bez ustun holatida yopib, yasab o'rnatib beramiz. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Mana 2 skatli loy bosish jarayonlari konteyner profilidan. To'yxona, molxona, uylarda tomi, katta skelat naveslar, shunga o'xshagan joylarda konteyner profillardan yasab o'rnatib beramiz. Uyda ikkinchi etaji, frontollari yopilgan holatlari ko'rib baho berishingiz mumkin. Rossiyada yurgan akalarimiz uchun Telegram, WhatsApplarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqib narxlarni so'rab surishtiravasizlar. Bu firmalarimiz har bir orasi 1,5 dan tushgan. O'rta sentri 3 metr. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Bu tepa ko'rinish holati. Masalan, pastdan ko'rinish holatini ham ko'rsataman. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab konteyner mahsulotidan jamiki narsani qilaveramiz. To'yxona bo'ladimi, molxonami, uylar do'stimi, naveslar, sklatlar, shunga o'xshagan joylarda yasab o'rnatib beramiz. Bular kvadratga keladigan bo'lsa, kvadratlarimiz 170 mingdan 320 ming so'mga to'g'ri chiqaveradi. Bu tepa ko'rinish holati. Xudo xolasa mana ustakalarimiz lombozini qilishyapti mana. 5-10 sm loy bosyapti. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Pastdan ko'rinish holatini ham ko'rsatamiz sizlarga. Pastdan ko'rinish holatlari ko'rib baho berishingiz mumkin. Kimda shunaqa xizmatlar bo'lsa, ekranda nomerlarga aloqaga chiqarasizlar. Nomerimiz 99lik 036 0403. Ikki etajli uy usti bo'lyapti. Uy ustini yopib, loyni bosyapti. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Yoqqan bo'lsa like va obuna bo'lishni unutmanglar. Bu ichki ko'rinish holati. Hozir sizlarga tashqi ko'rinishdan ham ko'rsatamiz. Bu ichkari uyning ichi. Hozir sizlarga tashqi ko'rinishini ham ko'rsatamiz. Tashqari ko'rinish holati. Mana akalarimiz loyni bosishyapti. Frontollarni tunkalab qoplab berganmiz. Loyni bosib olsa tunkasini yopib beramiz.